Bunaqa yupqa xamir yoyishi faqat bitta yo'li bor. Bugun turkcha börek tayyorlaymiz. Çok güzel. Börek xamirini tarkibida bor yo'g'i 3 ta ingredient bor: suv, tuz va un. Suv va tuzni eritib olib, un qo'shamiz va 10 daqiqa yaxshilab xamir qoramiz. Keyin xamirni to'rga bo'lib, zuvala qilib olamiz va ustini yopib 40 daqiqa tindiramiz. Xamir usti qurib qolmasligi uchun stretch yoki paket bilan yopamiz. Tingan xamirga ayamasdan sariyog' surib massaj qilamiz va ustini yopib yana 40 daqiqa xonada dam beramiz. Börek начинка si uchun Белебеевский сыр i gaudasidan foydalandim. O'sha eski gaudani mazasini qidirayotganlar, bu сыр aynan sizlar uchun. Сыр bilan birga brinzani ham qirg'ichdan chiqarib olamiz va albatta mayda to'g'ralgan kashnichni ham esdan chiqarmaymiz. Hamma ingrediyentlarni idishga solib aralashtirib olamiz va начинка miz tayyor. Xamirimiz 40 minut tindi, endi yoysak ham bo'ladi. Aniqrog'i, xamirni yupqa qilib cho'zib olamiz. Saryog'ni shimganni hisobiga xamir shunaqa parda holatigacha cho'ziladi. Qanchalik yupqaligini o'zinglar ko'rib turibsizlar. Xamir chetlari qalin bo'ladi, shuning uchun kesib olib tashlaymiz. Xamirni ikki qavat qilib taxlab, ustiga начинка mizni sepib chiqamiz va bo'sh qilib o'rab olamiz. O'ralgan bo'raklarga xuddi videodagi shakl berib, ustini ozgina suvlab, kunjut sepamiz va 180 gradusga 25 minutga yuboramiz. Bo'raklarning shakli har xil bo'ladi, sizlar o'zinglar xohlagan shaklda qilsanglar ham bo'ladi. Bo'raklarimiz pishdi, usti qarsildoq, orasidagi xamirlari juda ham yupqa bo'ladi. Начинка sidagi сыр bilan brinza ozgina erib, juda ham zo'r maza va tekstura berib turadi. Agar sizga 1 million dollar yoki shunaqa bo'rak degan tanlov berishsa, nechta bo'rak so'ragan bo'lardingiz? Izohlarda yozib qoldiring.